Mana yaqinda bir eri xotin keldi bizni masjidimizga. Ayoli aytayaptiki, qornimda 3-bolam bor, 2 o'g'li o'ynab turibdi. Er aytibdiki, buni oldirasan debdi. 7 oylik qiz debdi, 7 oylik ekan. Qana qilib oldiraman? 7 oylik qimirlab turgan tirik bola ya qiz bola yaxshi bo'lmaydi debdi. Shu gapni siz gapirdingizmi dedim. Indamay yerga qarab turibdi. Keyin men u gapiradigan gapimni gapirdim yigitga. Inson oilasini, bola chaqasini, ro'zg'orini yaxshi ko'rish kerak. Bizni xonadonimizdagi shu kelin, yonimizdagi juftimiz, ayolimiz bu omonat akalar. Omonat. Bir ota 17 yil, 18 yil, 19 yil bir farzand katta qiladi. Yeri ko'kka ishonmaydi. Yomg'ir yog'sa o'zini to'sadi yomg'irdan bolasini. Farzandiga soyabon bo'ladi. Zahni ravo ko'rmaydi. Shundoq katta qilib bir xonadonga uzatsa-yu, u yerda uni bolasini, farzandini xor qilsa, xizmatkor o'rnida ko'rsa, mardikor o'rnida ko'rsa, bu qaysi otaga yoqadi?